Esselamu aleyküm, rahmetullahi teala ve berekatuhu. Aziz kadırdarlar, hürmetli ekeler, ülkeler, opasingiller. Barçelerge kırıp geliyetken mübarek ay, Ramazan-ı Şerif hayırlı ve berekatli olsun. Peygamber aleyhissalatu vesselam kim Ramazan-ı Şerif'ini tapsa yu, keçirilmeyi çıksa, harb oldu degenler. Allah Teala bu Ramazan'ı tapışını ve günahlardan pak bulup, keçirilip, ibadetlerimiz kabul olup Allah'ın huzurunda derecatımız ulu olup çıkışı bizi nasip kısın. Birkaç okullardan beri canlı mülakatı çıkmayı durganım. Şahsi işlerimiz sefer teyir geldikleri sebepli bu kaldı. Bana inşallah Rabbil Alemin yani sizlerden didarlaştırıp mıyız? Allah nasip kılsa sefer demem, hadır kahir demem. Nasip olsa Ramazan-ı Şerif'ini birinci 10 günlüğü Mekke-i Mukarrama, Medine-i Munavvara'da bolamiz. Birga ziyorat birgalikda uyushtiramiz deganlarga oldindan aytib qo'ydik. Alloh taolo barchamizni o'zi yaxshiliklarda hamroh qilsin, yomonliklardan uzoqlashtirsin, o'zi rozi bo'ladigan amallarga muvaffaq qilsin. Har turli imtihon va vaziyatlarda Alloh subhanahu va taolo sizlarga kazzoblar kim u, sodiqlar kimligini bildirish uchun imtihon qilamiz deydi. Ahasiban nasu ayutraku ayaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladina min qablikum wa la ya'lamanna Allahu alladina sadaqu wa la ya'lamanna alkadibin. Kim sodiq, kim kozib, kazzob ekanligini sizlarga isbotlab ko'rsatib berish uchun sizlarni ustinglarda har xil imtihonlarni qittiramiz deydi Alloh taolo. Bunga o'xshagan oyatlar musulmonlarga Uhud jangida mag'lubiyat, ko'p yo'qotishlar, ya'ni uchragan paytlarida Alloh taolo mana shu oyatlarni nozil qilgan. Ko'zingizni ochinglar degan. Kim qaysi yo'lda ekanligini Alloh imtihonlar bilan ko'rsatib turadi. Va ko'rdinglar, bizni, ya'ni bizni O'zbekistonda qonunchilik shaxslarini obro'sidan ustun turadi. Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, agar qonunga xilof ish qiladigan bo'lsangiz, qonun oldida javob berasiz. Bunga harakat qilinyapti. 100% hammasi qonun ustuvor deyolmaymiz, ha? Asta-lekin lekin harakat bo'lyapti shunga. Buni isboti biz haqimizda turli gapni gapirayotgan odamlarni hamma tuhmatlarini sindirib tashladi mana shu hodisalar. Bu bizga ya'ni bir ne'mat bo'ldi. Ba'zan sijin ne'mat bo'ladi. Ya'ni ba'zan qamalish ham ne'mat bo'ladi. Yusuf alayhissalotu vasallamning boshlariga ko'p musibatlar kelgan paytida saroyda yashayaptilar. Yeganlari oldida, yemaganlari orqasida. Saroyning vazirini ayoli xushtor bo'lib qolgan. Undan tashqari butun ayollarning eng go'zal ayollari Yusufni ilintirish uchun hamma xila intriga nayranglarni qilib turganda Yusuf duo qilgan. As-sijnu ahabbu ilayya mimma tad'unani ilayh degan. Menga sizlar chaqirayotgan zino harom ishlardan ko'ra sijin zindan afzal degan. Alloh taolo duosini ijobat degan. Ya'ni bu bunga o'xshagan holatlarda shu yolg'onchilarni yuzsiz ekanligini ko'rasiz. Yolg'onchilarning yuzsiz ekanligini ko'rasiz. Biz haqimizda nimaiki yolg'on to'qib ana endi ketdi bu. Ana endi buni anaqa ekan, palonchi bilan sherik ekan, 1.5 million dollar anaqasi bor ekan. Hammasi puch bo'lib chiqdi mana. Endi ular shu yolg'onlaridan xijolat qilib, yuzi qizarib chiqib, uzr birodarlar, biz yolg'on xabarga ishonib qolibmiz, o'shani tarqatib qo'yibmiz, deydimi? Demaydi. Nimaga? Uni deyish uchun insonda vijdon, nomus, iffat, iymon bo'lishi kerak. Bu sifatlar topilmagan odamda bunaqangi xatosini e'tirof qilish bo'lmaydi. Dunyoda birodarlar, qadr bilan qiymatni farqi bor. Qiymat har bir narsaning narxini belgilaydi. Qadr u qiymatdan baland turadi. Ba'zi odamlar bor, siz bilan gaplashganda qiymatga ko'ra gaplashadi. Qancha foyda qilar ekanman, nima qilar ekanman, narxi qancha ekan deb. Bu odamlarni narxi bor. Ularni qo'lda puli bor. Pulini olib qo'ysangiz, bir tiyinga qimmat odam bo'lib qoladi. Lekin ba'zi odamlarning qadri bor. Qadri bor odamlarning narxi yo'q.
namus, iffat, iman, sadakat, vafa, kadirge alakadar narsalar. Bularının kıymeti yok. Bularının narxi yok. Bular bazarda satılmaydı. Bana şu kadrını belgileydi iman. Allah kadrı belend insanlardan barışımızı nasip kısın. Bu şey yolgan tokuyan adamlar ki yine işanı büredi gellerini ruhati malum indi. Kim idi? Bu şey LGBT tarafdarları, ateistler, sünnet inkarçıları, hizbiler, radikal salafiler. Şunlar dedi. Ve bunların asıl başarısını gördük. Bunca biz ne deyimiz? Elhamdülillahi Rabbil alemin deyimiz. Şükrul ilahi nimetun mucibetun li şükrihi fekeyfe birri şükrahu ve şükruhu min birrihi dege. Allah'a şükür keltürüş bu Allah'ın nimetlerinden. Bana şu şükür kıladigenlerden kıp koygeni uçun hem bir şükür vacib boladı. Ben yakşiliklerimi kandayam şükür yakşilik deyip namlayın ki şükür kılışımını yakşilik deyip namlayın ki şükür kılıçlardan kıp koygeni uçun hem Allah'a şükür lazım ki diyepti. Elhamdülillahi ala kulli hal na'udu billahi min ahvalin nar. Şimdi uşa uzunu kursatken, sakragen, ne meyiki tuhmetini tokup, yani kovcur atıp, burt durup yapırgenler. Yaplarına cevap versin, çıkana çıkıp. Ama sen yalgan mı çıktı ki? İzrail'in de pasportu bırakam ben de. ben de iç karada uşağılık sorak soval peyti de harekes hızı deydi, İzrail'in pasportiz bırakam da kül yaptı. Nesayet yapayım yine atıyorum demeyi ki aboşakken mi? Aboş ibn Herzl'ken mi yine atıyorum? Onu anıp mantaş kılışken ne kadar takatçı yaptı? Bunu tekşirgeller resminin hakiki ekenliğini ispatlaştı diyebilir. Ve şuna kabul edin dostlar. Yalgançılar da şuna kabul edin. Ki hani Geytüz var ki Şükrat Babacan, Kudret Babacan. Şularını informatsiya takatçı etken peyti de bizni insiderlarımızın ayçişçe, bizni içki işlerdeki insiderlarımızın ayçişçe degen gapları 100% yolgan buladı bu adamlar. 100%. Unaka insider bu miydi bu arada? Ayçişçe deydi, yolgan bu çıkardı. Elhamdülillah. Dost bilen, hakiki dost bilen, sohta dostlarını ve kadir bilen kıymetini farkıya barış için bunu yokşagen derslerden manfaatlanamız, ibarat olamız, namuna olamız. Keyin kop adamlar ilişkimge, messengerge, şahsi kutuçage yazışı yaptı da tabip doğrusu da, bir tabip çıkıptı, tabipmiş, kuf suf kılarken, kellesini uçlarken, begona ayollarını her cayını salap siperken ve şunge adamlar bari yaptıyken. Bana şunge okşagen apiris tabipler koşturma açıdı. Tabip değil miydi bunlar mı? Tabbap değildi. Tabiplik davasını kıladı. Aslında tabip bu miydi? Kaçan şularının işi rivojlanadı? Sıfatli tababat bu megen kayıttı. Hakiki tababat, hakiki doktorluk bu megen joyda sahte sufküfçüler payda oladı. Cinkeşler payda oladı. Hakiki iqtisod rivojlanmagan joyda piramida paydo bo'ladi. Shuning uchun o'shunaqangi tabiblarga borayotganlarni o'zida ayb. Kasallik to'g'ri tabobat bilan muolaja qilinishi kerak. Payg'ambar alayhissalotu vasallam likulli da'in dawa deganlar. Har bir kasallikning davosi bor. Lekin davo qayerda bo'ladi? Davoni mutaxassisida bo'ladi. Hayodagi şarlatan yani qilayotgan ishini shariatga bog'lab og'zidan bir kalimalar chiqyapti Qur'on o'qiyotganga o'xshaydi. Qur'onni bilmagan odam Qur'on o'qiyapti deb o'ylaydi. Qur'onni bilgan odam uni aljirayotganini ko'rib bilib turibdi shunda. Bunga o'xshagan yani jinoyatchilardan
Halkımızı ogohlantirishimiz kerak, do'stlar. Soxta tabib insonni joniga ya'ni zomin bo'ladi. Soxta mulla insonni iymoniga zomin bo'ladi. Bular doim yonma-yon yuradi. Shariatni bilmagan, islomni tushunmagan, biz xilofat qurishimiz kerak, biz Alloh qayerdaligini topishimiz kerak degan deydigan tushunchadagi odamlar insonlarni iymonlariga tajovuz qiladi. Men bitta suf qilib tuzatib qo'yaman degan jinkashlar odamlarni joniga tajovuz qiladi. Alloh taolo o'shanday soxta tabiblardan xalqimizni asrasin. Xalqimizni ham tibbiy saviyasini oshirish kerak. Shunga o'xshagan yolg'onchi, kazzob, haromdan hazar qilmaydigan, ya'ni xalq tili bilan aytganda haromxo'r tabiblardan ogoh bo'lish kerak xalq. Unga borishdan oldin so'rash kerak, haqiqiy doktorga borib murojaat qilish kerak. O'shanga borsam bo'ladimi deyish kerak, sohani egasi zikr ahlidan so'rash kerak. Alloh taolo fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun degan. Bilmasanglar ahli zikrdan so'ranglar degan. Ko'chada ko'ringan, internetda shov-shuv qilingan har qanday apiriska boravermaysiz, joningizni tikib, joningizni tikib. Anu Yamandan bittasi kelgan edi. Kalakmi degani. Qancha odamni boshini aylantirib ketdi. Gapirsak tushunmadi hech kim. Bu yerdan qochib ketgandan keyin Turkiyada qamashdi uni. Bu yerdan qochib ketdi, Qatarda ushlashdi, boshqa joyda qamashdi. Afirist bular. Afirist. Tabiblar anaqasi bor ekan, o'sha yerdan meni diplomim bor deydi. Unaqa diplomni o'zini davolash uchun olsin u. Xalqni davolashga, hammani ommadan yig'ib olib davolashlikka qonunchilik bo'yicha unga chora ko'rish kerak menimcha. Qancha odamlarni pulini shilib, qancha odamlarni joniga suiqasd qilib, ya'ni odam o'ldirish bilan bir xil bu. Jinoyat amalga oshirilyapti. Alloh taolo bundaylarni basharasini tezda ochadi-da, to bularni basharasi ochilguncha xalqimizdan odamlar qurbon bo'ladi. Ularni jonini asrab qolishimiz kerak, hech yo'q. Oy, ko'zingni och, mutaxassisga bor deyishimiz kerak. Alloh taolo kelayotgan Ramazonni muborak qilsin. Yuzimizni yorug' qilgan Haq taologa hamdu sanolar bo'lsin. Undan keyin ham haq yo'lda qadamlarimizni sobit qilsin. Bugun bir hikoya qo'ydim. Umar degan bir odam bo'lgan. 1884-yilda tug'ilgan. Abdulhamid xon davrida tug'ilgan. Turk tilida pich degan hikoya. Pich. O'zbek tiliga haromi bo'ladi. Valati zino haromi. O'sha hikoyani qo'ysam juda ko'p odam ta'sirlandi. Hikoyani qahramoni qo'shtirma ichida. Turkiyada tug'ilgan, turk ayoldan tug'ilgan, lekin otasi fransuz. Zinodan paydo bo'lib qolgan bola o'zini vatanini yaxshi ko'rmaydi. Shu vatani haqida yutuqlari ko'rgisi kelmaydi, ko'ra olmaydi. Qachonki bir o'zini yurti, o'zini mamlakatida bir yutuq bo'lsa, siqiladi yuragi. Shu mamlakatida bir problema bo'lsa, darrov o'shani gapirib, hamma yoqqa ayyuhannos soladi. Keyin surishtirsa, shunaqa bo'lib chiqadi. Shu hikoya endi hikoyada bu. Bo'lgan hodisa lekin. Boshidan o'tkizgan odam. Shuning uchun uni yozgan. Mashhur odam bu. Umar soyati esimdan chiqib qoldi. Hikoyada turibdi. Bechorani o'zini o'limi ham juda xatarli bo'lgan. Ya'ni sahr kasal bilan o'lgan. Balnisaga olib kelishgan, hech kimi bo'lmagan. Balnisada o'lib qolgandan keyin doktorlar hech kimi yo'q ekan bu o'likni deb uni talabalarga ko'rgazma sifatida jasadini ishlatib olishgan. Qornini yorib, kallasini olib, skeletlarini. Keyin uni rasmga qo'yib qo'yishganda o'sha odamlar tanib qolib, butun xalq balnisaga borib, uni keyin jasadini olib 3-4 kundan keyin bir haftalardan keyin ko'mishgan. Shunaqa fojiali o'lim topgan, lekin juda ham mashhur yozuvchi bu. Mashhur yozuvchi. Bu hikoyadan ko'zlagan maqsad, do'stlar, Geytuz, Shuhrat Bobojon, Qudrat Bobojonlar. O'zbek, O'zbekistondagi yutuqlardan ijirg'anadi. Lekin bir muammo topib qolsa, butun dunyoga ayyuhannos soladi. Mana shular zoti betayin odamlar. Bobo Murod Abdullalar zoti betayin odamlar. Mamlakatini yomon ko'rgan odam, xalqini yomon ko'rgan odam,
halkıya yani yomonlikni sog'inadigan odamlar qoni buzuq odamlar. Hikoya shu haqida edi. Endi tanqidni qo'shyapti yo, tanqid bemalol. Tanqid ilmiy asosga ega bo'lsa tanqid bo'ladi. Haqoratni tanqid deyilmaydi do'stlar. Haqorat qilsa tanqid bo'lmaydi. Tanqid ilmiy asosga suyanadi. Unda keyin tanqid bo'ladi. Do'stlar, Qohiradamiz. Qohirada havo issiq. Menimcha hozir 30 dan oshiq issig'i taxminiz. 30 dan oshiq. Hop, nasib bo'lsa Ramazonni birinchi 10 kunligida yo Makka yo Madinada bo'lamiz. Siz azizlarni ham kutib qolamiz. Biz Risola Travel kompaniyamiz orqali murojaat qilishingiz mumkin. Do'stlar, juda ko'p odam arzon narsaga uchib, arzon narsani oqibatida ko'p muammolarga uchraydi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu dan siz Makka'dan faqat bir dona qilich bilan kelgansiz, tez kunda boyib ketdingiz. Nima sababdan? Deb so'raganda 5ta kriteriyani aytgan, 5ta kriteriya. Shundan bittasi arzon narsa sotmadim degan. Qari narsa sotmadim degan, qari degan arzon degan, ya'ni sifatsiz narsa sotmadim degan. Sifatli narsa sotdim, har doim xaridorim sifatli bo'ldi. Olgan ham xursand, sotgan ham xursand. Arzon narsani oqibatida bir illat chiqadi. Qimmat be hikmat emas, arzon be illat emas deb o'zbeklar bekorga aytmagan buni. Ha, Risola Travel qimmat emas. Bu degani sizlar qimmat ekan emas. Sizga qilinadigan xizmatni sifatiga ko'ra narximiz. Agar yoqmasa pulingizni qaytib beramiz. Alloh taolo o'zi xayrli ishlarda yelkadosh qilsin. Toshkentda bugun quyosh chiqibdi, xursand bo'ldik. Endi sekin-sekin bu yog'i bahor. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xalqimizni yelkasiga shamol tegishi, iymon e'tiqodi, qadriyatlari himoya qilinishi va shu qadriyatlar bilan millat kelajagini qurishi tarafdorimiz. Shuning uchun yo'lga chiqqanmiz. Boshimizni kundaga qo'yganmiz, egnimiz ichidan kapan kiyganmiz. Bu yo'lda boshimizga kelgan har qanday narsaga alhamdulillahi ala kulli hal deb davom etamiz. Ha, Ismat Xushov degan amaki mani haqimda signallar beribdilar. Signallari qanaqa signal tushunmadim. Nikita degan anaqa bo'yicha menga signal bo'lgan ekan. Sezmagan ekanman. Keyin 15 sutka bilan yana signal bo'pti, qo'ng'iroq bo'pti. Endi apasni ekan bu yog'i. Ismat aka, siz haqingizda bir marta bir munosabat bildirganman. Unda ham mutadil shaklda Shohva Shayx degan anaqa o'zingiz ham aytibsiz uni. Meni to'xtamay kuzatadi debsiz. Yo'q, kuzata olmayman sizni. Vaqtim yo'q. Menga tashlashdi shu to'rtta joydan. Siz aytgan signallar, siz o'zbek xalqini, o'zbek davlatchiligini tarafida turib gapirasiz-ku ko'pincha. Siz aytgan signallar menga o'zbek xalqining dushmanlari tomonidan berilgan. Nikitani LGBT tarafdori ekanligi uchun, men uni LGBT Nikita Oy degan uchun menga ariza yozgan, men shtraf to'ladim. Nima LGBTni LGBT mas deyaymi? Signaldan qo'rqaymi? Unaqa bo'lmaydi. Bizni hayotimiz, bizni hayotimiz milliy qadriyatlarimiz ustiga qurilgan, ya'ni iymon e'tiqod ustiga qurilgan. Kimdir signal bersa qo'rqib ketmaymiz. Ismat amaki, qo'rqib ketmaymiz o'taqa. Yana signal bo'ldi. Qanaqa signal bo'ldi menga? LGBTdan signal bo'ldim, qo'rqayman. Qur'oni Karimda bir to'da jamoalar musulmonlarga qarab, butun insonlar sizlarga qarshi to'plandi, qo'rqinglar degan. Alloh taolo aytadiki, mu'minlar faqat Allohdan qo'rqadi. Signaldan emas. Qadar Allohni yadi qudratida. Alloh taoloning tasarrufida. Signal berganlarning tasarrufida emas. Sizni
ya'ni ogohlantirish, aqlini ishlatadi degan gaplaringiz madaniy emas u. Ya'ni sizni jumlalaringizga men madaniy shaklda javob beryapman. Ha, sizni kuzatmayman. Sizni populyar inson sifatida ko'ramayman, ya'ni men xalq dardi, davlat dardi sifatida kuyib yonadigan odamga o'xshab ko'rinasiz. Haqingizda Nurullo Muhammad Ravxon domla bir ijobiy fikrlarni aytgan menga. O'shaning uchun ko'p ham sizni gaplaringizga aralashmayman-da. Men haqimda har xil signallarni aytayotganingizga aytib qo'yay. Signallar LGBT, ateist, radikallar tomonidan bo'lgan menga. Va undan Abror Muxtor Ali qo'rqmaydi. Agar siz o'sha signal berganlar tomonida bo'lsangiz, sizga ham xodru maydon. Xohlagancha signal choling. Biz yo'limizda davom etamiz. Sizga g'azab bilan emas, o'ta madaniy shaklda javob beryapman. Alloh taolo bizni to'g'ri yo'lda o'zi qadamlarimizni sobit qilsin. Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytardilar: "Tug'ilganimdek dunyodan chiqib ketib olsam, eng katta yutuq" derdi. Amallar, qilgan ishini maqtanish u musulmonga xos emas. Biz unaqa signaldan qo'rqmaganimizdek, Allohning fazliga suyangan tarafimiz ham bor. Biz o'sha Allohning aytganini qilib o'tib olsak bo'ldi. Do'st va dushman bizga shaxsiy emas, e'tiqodiy bo'ladi. Va yana aytib qo'yay, biz pozitsiyasi aniq odammiz. Bizga yo dushman bo'ladi, yo do'st bo'ladi. O'rtada neytral turib bo'lmaydi biz haqimizda. Chunki biz neytral odam emasmiz. Pozitsiyasi aniq odammiz. Biz aniq kim ekanligimizni aytib qo'yib maydonga chiqqan odammiz. Yo do'stsiz, yoki marhaba, dushmansiz. O'rtada neytral zona yo'q. Barchalarga Allohning rahmati, najoti bo'lsin. Biz haqimizda nima duo qilganlarga Alloh taolo 700 va undan ortiq darajasini yoki darakasini ato qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.